Do'stlar, hammaga assalomu alaykum. Biza hozir ishlarimiz juda ham ko'payib ketgan. Elektrik, слаботочка elektriklari, gipsokarton, ventilyatsiya, разнорабочий, hammasi, hamma ishlarimiz bor. Xudo xohlasa, hamma ishlar bor. Har kuni расчет yoki haftalik расчет, 3 kunlik расчет. Puldan muammo yo'q. Самое главное, kelish kerak, ishlash kerak. Moskvani o'zida ishimiz, только Moskvada. Московский область da bo'ladigan bo'lsa ham, harakat qilamiz Московский область dagi odamlarga ham topishga. Iltimos qilamiz, hamma подписка bossin. Самое главное, birinchi o'rinda подписка bosinglar, чтобы qolganlarga ham videomiz yetib borishi uchun и hamma ko'rishi uchun videoni maksimal darajada tarqatinglar, iltimosga. Gipsokartonchilar kvadratiga bir слог 1,5 ming rubldan, elektrik слаботочка masterlari bo'ladigan bo'lsa, 5,5 ming, 6 mingdan kuniga, oyiga 180 ming, 150 mingdan kam emas. Самое главное, ventilyatsiya ham xuddi shuga, ventilyatsiyaniki ham 5 mingdan 6 minggacha. Maksimal darajada tarqatamiz videomizni. Kimga qanaqadir ish kerak bo'lsa, любое время mana shu ekranda qo'yilgan nomerlarga telefon qilasizlar. Любое время, har doim soat 12da bo'laman, telefon qilaveringlar. Har doim ko'taraman, mani o'zim bo'laman. Obyektda ham mani o'zim bo'laman. Puldan muammo yo'q, xudo xohlasa. Faqat kelish kerak, ishlash kerak. Hammaga sog'lik, salomatlik. Ko'rishguncha obyektda.